Voy, qamab qo'ygan ana. Yo'q, nima bor, ular bizani ushlashga haqqi yo'q-u. Chiqarib yuborsa bo'lardi. Bizni tutqalamay haqqingiz yo'q. Yo'q, to'panoq qilma, nima qilasan? Nima? Keyin hozir podvoliga qamab qo'yadi bizani. Qatta qamiydi, jinnimisan? Haqqi yo'q qamashga. Bizni bırak. Biz xersiz değiliz. Onlar bizni kandırdı. Sizin hakkınızda şikayet var. Sizi orada tutmak zorundayız. Bizni uygunsuz rasm olma mecbur ettiler. Firma sahibi gelene kadar sizi orada tutmak zorundayız. Firma sahibi geldikten sonra şikayetini geri alırsa sizi buradan çıkartabiliriz. Nima qilamiz endi? Qochib ketsak bo'lmaydimi? Qoch. Ana eshik ochuv, chiqib qochib bemalol. Sizchi anavi qarindoshingizmi, o'rtog'ingizmi kimdir bor edi, turkcha bilardi. Ularga telefon qiling. Telefoningni berib tur. Ber, telefon qilaman. Qanaqa qilib chiqib ketamiz endi? Gaplashsangiz bo'lmaydimi? Xat yozaymi? Kaptarni oyog'iga bog'lab uchiraymi yo? Qanaqa qilib etay? Nimaga menga jahl qilyapsiz? Senla deb bo'lyapti shu narsa. Kiyim o'g'irlash kerak emas edi. Biz o'g'irlamadik kiyimini. Zato kiyimimizni tashlab ketdik o'rniga. Endi anonskisi nima deydi? Jarima soladimi? Yo'q. Kiyiminglar qimmat ekan, bizaniki arzon edi deb pul tashab ketadi yana.